Alo, do'stim. A bir Dubaylarga borib dam olib kelmaymizmi? Menga qara, bitta нормальный qizlar bo'lsa tort. Shuni topgin, bir maza qilib dam olib kelaylik. Puldan xavotir olma, pul tiqilib yotibdi. Shuni tashkillashtir, do'stim. To'xta, ikkinchi liniyadan kimdir telefon qilyapti. Да, eshitaman. Alo do'stim, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi, charchamayapsanmi? Do'stim, bittasini mashinasini orqasidan urib oldim. O'shanga ozroq puldan yordam qilib olmaysanmi? Qarzga. Albatta qaytaraman. Hozir pulni berasan deb turib olganda. Endi do'stim, o'zing bilasan, biznesga pul tikib qo'ygandim. Hozir menda pul yo'q. Endi bu yoq tomoni krizisda, endi o'zing tushunasan. Mayli, endi sazan ketmasin, 100 ming, 200 ming so'm berib turishim mumkin. Bunaqa pul yetmaydi-da, jo'ra. Yo'q demaganiga rahmat. Mayli, charchama. Bir amallarman. Bo'pti, mayli. Sen yetmay turuvding. Yo'q, G'ayrat, do'stim, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ha, do'stim, yaxshimisan? Rahmat. Ya, akam orqasidan turtib oldim. Xarajatni berasan deb turib olgan. Yo'q, bu yoqda pul qidiryapman, topolmayapman. O'zingga hech narsa qilmadimi? Mashinada boshqa hech kim yo'qmidi? Yo'q, hammasi joyida. O'zim yaxshiman. Nima yordam? Pul kerak, jo'ra. E, pul, nima pul, do'stim? Ma, ola qol. Men skuterga yig'ib yuruvdim. Skuterni kim olaman? Ma, ishlaringni hal qilib olgin. O'zingga kerak bo'lib qoladi, jo'ra. E, jinnimisan? Ol, ola qol. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin sendan. Bo'pti. Umringiz uzoq bo'lsin. Charchamagin. Rahmat, do'stim. Telefon qilgin. Rahmat. Nima bo'ldi, aka? Hal qildingizmi? Mana aka, hal qildim. Endi o'zingiz qilib olarsiz, kam ko'stiga rozi bo'lasiz. Qo'ldan kelganicha qildim-da. Mana bu boshqa gap. Mayli. Ha, onasi. Yaxshimisizlar? Ha, ha, aytganlaringni kechga olib boraman, olib boraman. Xo'p, xabarlashamiz. Yo Allohim, mushkullarimni o'zing oson qilgin. Amaki, assalomu alaykum. Uzr, ozroq kech qoldim. Mana olib keldim buyurtmangizni. Olib kelgan narsang o'zingda qolaversin. Men har oyni boshida ehson tarqataman. Bu galgi ehson senga to'g'ri kelib qoldi. Mana buni olib qo'y. Duo qilib qolsin. Amaki, sal odam xijolat tortyapti-da endi. Lekin pekini yo'q. Buni oda bir duo qilib qo'yasan. Ha, Rahmat, amaki. sog'. Umringizdan baraka toping. Sog' bo'l, salomat bo'l. Sog' bo'ling, rahmat.